Assalomu alaykum, qadrli Qorabozorliklar. Qorabozor tuman O'zbekiston bolalar musiqa va san'at maktabi faoliyati haqida qisqacha ma'lumot berib o'taman. Qorabozor tuman O'zbekiston bolalar musiqa va san'at maktabi 1981-yil tashkil qilingan bo'lib, binosi 2014-yil sentyabr oyida yangitdan qurildi. Maktab binosi 150 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, bugungi kunda maktabda 12 ta yo'nalish, jumladan akademik xonandalik, fortepiano, xalq cholg'ulari, an'anaviy cholg'u ijrochiligi, an'anaviy xonandalik, estrada xonandalik, baxshichilik, damli va zarbiy cholg'ular, tasviriy san'at, amaliy san'at, xoreografiya, teatr san'ati bo'yicha o'quv-tarbiyaviy ishlar tashkil etilgan. O'quvchilar 2025-2026 o'quv yilida 237 nafarni tashkil etadi. Bolalar musiqa va san'at maktabining umumiy o'qituvchilar soni 28 nafarni tashkil etadi. Jumladan, o'qituvchilarning 2 nafari magistr, 13 nafari oliy, 1 nafari tugallanmagan oliy va 12 nafari o'rta maxsus ma'lumotga ega. Maktabimiz o'quvchilari respublika miqyosida o'tkazilayotgan tanlovlarda ishtirok etib, faxrli o'rinlarni olmoqdalar. Jumladan, dunyo iqtidorlari xalqaro tanlovida xalq cholg'u yo'nalishi rubob sinfi o'quvchisi Ahadov Ulug'bek 1-o'rin, chang sinfi o'quvchisi Qutliyeva Lola 1-o'rin, estrada xonandaligi sinfi Nasrullayev Javohir 1-o'rin, tasviriy san'at sinfi Abdukarimova Gulshoda 1-o'rin. 2025-yil 15-noyabr kuni Toshkent shahrida bo'lib o'tgan Ohanglar jilosi respublika offlayn ko'rik tanlovida fortepiano yo'nalishi 2-sinf o'quvchisi Hasanova Aziza faxrli 3-o'rinni egalladi. 2025-yil 17, 18, 19, 20 dekabr kunlari Namangan shahrida o'tkazilgan yil istedodlari Respublika yosh ijrochilar tanlovida doira sinf o'quvchilari Ramazonov Diyorbek, Ergashev Samir, Obidov Akbar, Akramov Afruzbeklar faxrli 1-o'rin bilan taqdirlandilar. Musiqa va san'at yo'nalishini yanada rivojlantirish maqsadida joriy yilning may va avgust oylarida maktabimizda o'tkazilayotgan ochiq eshiklar kuniga 6 yoshdan 11 yoshgacha bo'lgan tumanimiz yoshlarini taklif qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.